Assalomu alaykum hammaga. Mana bugun nanash bilan biza xonamni уборка qilyapmiz. Mana taqinchoqlarimni сортировка qilyapman. Titilib yotibdi hamma narsa. Hozir идеальный qilamiz. Bu yoqda. Bir bola yotibdi-da o'zi ham. Так, bu yoqda Hindistondan olganmiz hammasini. Hammasini bitta-bitta bir-biriga chalkashib ketgan mana. Taxlab chiqamiz hozir. Bu yoqda головной убор lar. Nanosh, qochib tur. Nanosh. Qochib turing. Qochib turing, jonim. Bu yoqda bo'lsa churilar. Qolgan churilarim mamutlarda yotibdi. Сортировка qilib sizlarga ko'rsataman. До после qilamiz. Так, o'rtoqlar, почти yig'ishtirib bo'ldim. Baribir ham anavi идеальный qilolmayapman. Bitta bo'yinga taqadigan индийский lar. Bu yoqda полный зрелый. Mana bu opam qilib berganlar bu зрелый sahnaga. Bunaqa. Bu yoqda sahnaga зрелый bunaqa. Eng yaxshi ko'rgan зрелый im mana bu. Mana Hindistondan odamlar berganlar. Mana jim turing. Bunaqa olib berganlar. Buni peshonasiga taqadigani ham bor, bo'yniga taqadigani ham bor. Bunaqa зрелый bor. Har xil bunaqa зрелый lar bor. Bu yoqda полный o'sha mana bunaqa peshonaga taqadiganlar. Chiroyli, chiroyli. Так, bu yoqda aralash quralash, bo'yinga taqadiganlar, mana bu полный зрелый lar ichida, mana ichida. Bu yoqda ham bo'yinga taqadigan. Bo'yinga taqadigan bu ham. Bu ham. Bu yoqda churilar. Bunaqa oq churilarni alohida taxladim, sarig'larni alohida. Sarig'lari ko'proq chiqdi, men bularni yo'qotganman hammasini. Bunaqasi bor. Bunaqadan ham ko'p edi, men shu tadbirlarga borganda qoldirib kelganman. Bu yoqda головной убор ni аккуратный qila olmadim, baribir ham. Har xil. Bunaqa. Bu hali yarmi ham emas sumkalarimni sig'ganicha soldim. Bunaqa, bunaqa bu Karbi Anglongdan olganmiz Hindistonda. Bu sumkalarni hammasini kenemlarni singlilari qilib bergan Zuhra opa. Profillarini qoldiraman. Bemalol заказ qilsanglar bo'ladi. Eng qizig'ini ko'rsataymi sizlarga? Mani винетка m. Yaqinda oldim. Tadam, bu mani ustozlarim. Mana man, Tog'amjonova Robiyaxon. Музыкальная школа Успенского. Hamma sinfdoshlarim. Вот здесь я. Mana man. Mana bundoq chekkasini ochsak, man bu yoqda qalay tushunman rasmga. Buni o'zim yozganman. Тихими шагами, уверенно к мечте. Sinfdoshlarim. Mana. Juda chiroyli chiqqan.